Uzbekistan'da valyuta kursu yana o'zgardi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 14-fevral kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 8 so'mga arzonlab 11330 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 million 133 mingga teng bo'ldi. Yevro kursi 41 so'mga arzonlab 12098 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1 million 209 822 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi hamon pasayishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl salkam 2 so'mga arzonlab 153 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 153 800 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.